Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, 8 TV telekanalida yana siz kutgan 8-chi yulduz loyihasi. Bizning ko'rsatuvimizni doimiy tomosha qilayotgan aziz muxlislarimizga ma'lumki, bizning ko'rsatuvimizda yulduzli ijodkorlarning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlarni, ularning dunyo qarashi haqidagi ma'lumotlarni sizlarga taqdim qilib kelmoqdamiz. Bugun ham mana shu o'rindiqqa joylashuvchi yana bitta yulduzli ijodkorimizni taklif qilganmiz, aynan ko'rsatuvimizning 8-chi ishtirokchisi. Demak, kutib olamiz, kino aktyor, jurnalist, mana shu faoliyatlari bilan xalqimizga tanilgan, lekin o'zi huquqshunos Otabek Mahkamov bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni. Marhamat, taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz Otabek? Assalomu alaykum qizlar. Yaxshimisizlar? Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Charchamasdan, hormat ijodlar bilan. Salomat bo'ling. Demak, ko'rib turganingizdek, sizni atrofingizni o'rab olgan 7 ta go'zal, dilbar, latofatli Xorazm vohamizni qizlari o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan, nafaqat o'zlarini, bu xorazmlik muxlislaringizni qiziqtirgan savollar desa ham to'g'riroq bo'ladi. Mana shu savollar bilan sizga yuzlanishadi. Bu savollarga siz javob berishingiz kerak bo'ladi. Harakat qilamiz. Maxsus o'rnatilgan o'rindiqqa joylashib olasiz. Shu yerdami? Albatta, shu yerga. Demak, hamma tayyor bo'lsa, boshlaymiz. Men esa sizlarga xalaqit bermayman. Marhamat. Rahmat. Yana bir bora assalomu alaykum Otabek aka, sizni ko'rsatuvimizning mehmoni sifatida xush ko'rdik. Sizga ilk savol bilan men yuzlanaman. Inson ba'zan bir fikr qarshisida shu qadar ko'p turadiki, uning asiriga aylanadi. Aynan o'sha damda siz yuragingizga quloq solasizmi yoki aqlingizga tayangan holda ish ko'rasizmi? Bilasizmi, men bir kinoda o'ynaganman, Jodigar degan. O'sha yerda odam o'ldirishni maslahat bergan huquqshunos rolini o'ynaganman. O'sha paytda biz vazirimiz, ya'ni O'zbek kino milliy agentligi raisi Otabek Musayev bilan birgalikda. Va o'sha paytda siz bergan savolni men unga berganman. Qahramon bo'lib turibdi. U qahramon bo'lgan, men anti-qahramon, ya'ni o'sha eng yovuz, eng yomon odam. Va agarda shu kinoni ko'rgan bo'lsangiz, o'sha yerda xuddi shu gap bo'lgan. Va o'shanda men Otabek Musayevga murojaat qilib aytganmanki, odam hayotda yuragi bilan emas, hissiyoti bilan emas, balkim sovuqqonlik bilan agar tahlil qilib fikr chiqarsa, shunda to'g'ri bo'ladi deganda, menga Otabek Musayev aytadiki, axir men u qizni sevganman-ku deganda, men javob beramanki, mana shu sani eng katta xatoing, sevishni bilganingdan. Kino boshqa, hayot boshqa. Asl hayotda albatta o'sha sovuqqonlikka tayangan holda fikr qilishga harakat qilaman, chunki bu mani asosiy kasbim. Huquqshunoslik va his tuyg'ularga berilmaslik, bu professionalizmga to'g'ri kelmaydigan narsa, chunki hali Fransiya yozuvchisi Valterni yaxshi gap bo'lgan. His tuyg'ular va hissiyotlar bizni eng asosiy dushmanlarimiz. Shu. Rahmat javobingiz uchun. Salomat bo'ling. Savolingiz uchun rahmat. Mashhur davlat arboblaridan biri shunday degan edi: yolg'on xuddi o'rmonga o'xshaydi. O'rmonga qancha kirib borganing sari undan chiqish murakkablashadi. Sizning yolg'onga munosabatingiz qanday? O'zingiz ham yolg'on gapirib turasizmi? Agarda yo'q, hech qachon yolg'on gapirmayman desam, siz ham, bizni ko'rayotgan tomoshabinlar ham ishonishmaydi. Foma Optinski degan bir olim bo'lgan, o'shani bitta zo'r kitobi bo'lgan, kitobning nomi bu Ma'naviy takt madaniyati degan kitob. O'sha yerda qaysi holatlarda biz yolg'on gapirishimiz mumkin va qaysi holatlarda biz mutlaqo yolg'on ishlatmasligimiz kerak, mana shunaqa qoidalar keltirilgan edi. Va ushbu kitobga ko'ra, menga bu fikrlar juda ham yoqdi. Yolg'on ba'zida ishlatib turilishi kerak ekan, ayniqsa odamni ranjitmasligi uchun, xafa qilib qo'ymasligi uchun va odamni his tuyg'usiga ozor bermaslik maqsadida. Shu paytda mana shunday yolg'on avliyo yolg'on deb hisoblanar ekan, falsafa nuqtai nazaridan. Shuning uchun albatta ba'zida yolg'onlar ham bo'lib turadi. Yaqinda Shohruxxon bilan intervyu qilgandim, biz ashulachimiz mashhur, meni yaqin do'stim Nyu-Yorkda. Men unga xuddi shu savolni, faqat bir Marsel Prus degan fransiyalik yozuvchi bor, o'shani savollardan biri shunday iboratki, har bir mehmonga oxirida shu 10 ta savol beraman va bitta savol bor: qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Shunda menga Shohruxxon javob berdi: juda katta yolg'onlar gapirmaymanu, lekin kichik kichik yolg'onchilar bo'lib turadi.
Shohruxxon bilan men shu fikrlarni qo'llab-quvvatlagan holda ba'zida kichkina yolg'onchilar bo'lib turadi. Ya'ni odamni xafa qilib qo'ymaslik maqsadida. Masalan, birorta ayol kishi agarda unga birorta ko'ynak yarashmagan bo'lsa yoki ko'rinishi uncha yaxshi bo'lmasa va mendan so'rab qolsa, "Otabek, ko'rinishim yaxshimi?" desam men unga hech qachon ayta olmayman, "Voy, kechirasiz, umuman bunaqa ko'rinish bo'lmas ekan" deb. Albatta, uni dilni og'ritib qo'ymagan holda ko'rinishingizga gap yo'q. Juda ham zo'r. "A'losiz" deb qo'yaman har ehtimolga qarshi. Bunda olib qaraydigan bo'lsangiz, bu yolg'on. Boshqa tomonlama, Foma Optinskiy o'qitganiga qaraganda bu avliyo yolg'on. Rahmat javobingiz uchun. Salomat bo'ling. Rahmat. Otabek aka, sizni ijro etgan rollaringizni kuzatadigan bo'lsak, ko'pincha jiddiy rollarni ko'p ijro etasiz. Bu o'zingizga yoqadimi yoki rejissyorlar sizdan shuni so'rashadimi? Menga bu mutlaqo yoqmaydi. Chunki hayotda umuman jiddiy inson emasman. Jiddiylikni o'z joyi bor deb o'ylayman. Agarda birinchi kasbim nuqtai nazardan, ya'ni yuridik kasb bo'ladigan bo'lsa, men sudlarda qatnashaman. Har xil tekshiruvlarda qatnashaman, audit tekshiruvida yoki soliq organlari tomonidan tashkillashtiriladigan tekshiruvlar. O'sha paytda albatta jiddiy bo'lishim shart. Lekin oila a'zolarim bilan, yaqinlarim bilan, do'stlarim bilan bo'lganimda men ko'proq aynan hazilkash va demak, umuman jiddiy insonga to'g'ri kelmaydigan qiliqlar bilan mashhurman. Chunki bu jiddiylik hammaga ham yoqavermaydi. Rolga qarab albatta. Endi rejissyorlar aynan shunaqa jiddiy obrazlarni demak menda ko'rishadi va shularga meni taklif qilishadi. Endi bu narsa o'sha bundan oldin aytib o'tgan kinoyim Jodugar kinosidan boshlangan, a bundan oldin esa bu Lola Yo'dashova bilan birgalikda Yondiradi, kuydiradi kinosida 3 daqiqayu, lekin 20 sekundli rolim bo'lgan. O'sha yerda ingliz tilida hamda o'zbek tilida rol ijro etganman, Londondan kelgan tadbirkor. Shundan keyin nimagadir shunaqa bir obraz menga yopishib qolgan qolib sifatida va barcha rejissyorlar aynan shunaqa jiddiy va o'sha yomon odamlarni o'sha negativ obrazlarda mana taklif qilishadi va men bu narsadan bir tomondan xursandman. Chunki ularni ijro etish juda ham qiziqarli. Material bor. Yaxshi odamlarni menimcha o'ynash unchalik qiyin bo'lmasa kerak deb o'ylayman, lekin hali o'ynab ko'rmaganman ularni. O'zi taklif kelganmi sizga? Yo'q. Bir marta bo'lgan shifokor rolini men shundan xursand bo'lib ketib, xudoga shukr, mana endi jiddiy emas, balki o'sha yaxshi bir oddiy odam rolini ijro etaman deb Muqaddas Xoliqova bilan o'ynashim kerak edi. O'zbekiston xalq artisti va o'sha yerda rejissyor ekanki, faqat bitta bir moment bor. Siz hozir boshqa qahramonga ketishingiz kerakki, ular 5 oydan keyin vafot etadi, chunki ularda saraton kasalligi. Shunday, mana marhamat, yana yaxshi rol emas. Javobingiz uchun rahmat. Savolingiz uchun rahmat. Otabek aka, agar sizda istagan obrazingizni sahnaga olib chiqish imkoni tug'ilsa, qaysi obrazni yaratgan bo'lardingiz? Bu savolingizga sal aniqlik kiritgan bo'lardim. Bu jahon adabiyotidami yoki O'zbekiston tarixidami yoki jahon tarixidanmi? Qaysi bir yo'nalishga qarab? Agarda masalan uchun jahon adabiyoti bo'ladigan bo'lsa, meni orzuim bu Sir Arthur Conan Doyle'ning Sherlock Holmes asaridagi eng yomon odam professor James Moriarty'ni obrazi. Agarda bu O'zbekiston tarixi bo'ladigan bo'lsa, unda Mirzo Ulug'bek o'g'li Abdulatif. Agarda bu jahon tarixida bo'ladigan bo'lsa, bu demak, ikkinchi jahon urushi paytida Buyuk Britaniya bosh vaziri Winston Churchill. Mana shu obrazlar. Rahmat javobingiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Harakatsizlik siz uchun nima? O'lim. Vafot etish. Chunki harakatda baraka. Mark Twain'ni yaxshi gapi bo'lgan amerikalik yozuvchi Tom Sawyer va Huckleberry Finn sarguzashtlari asarini yaratgan inson o'shunda degan. Nima uchun men hayotim davomida hamisha sayohat qilishga harakat qilaman? Chunki sayohat bu eng asosiy narsa, ya'ni harakat. Harakat bo'lgan joyda muvaffaqiyat bo'ladi. Harakat yo'q joyda o'lim bo'ladi. Shuning uchun Mark Twain gapiga qo'shilgan holda harakatsizlik xuddi huquqshunoslik sifatida demaslik aytishim mumkin, ya'ni huquqshunoslik pozitsiyasidan har qanday bo'lgan jinoyat bu nafaqatgina harakat,
balki harakatsizlik. Shuning uchun harakatsizlikka munosabatim o'ta yomon, o'ta negativ. O'z vaqtida Martin Niemöller degan bir inson bo'lgan, ikkinchi jahon urushi paytida Gitlerni qo'llab-quvvatlagan Germaniyada bir Münchenda oddiy bir episkop bo'lgan va keyinchalik Gitlerni qilayotgan ishlaridan va natijasini ko'rib, shuncha odamni o'limiga u sababchi bo'lganligini ko'rib, u fikrini o'zgartirgan va Gitlerga qarshi chiqqan va shunda uni qamashgan va dunyoning eng qo'rqinchli konslagerga, ya'ni Dachau'ga qamashgan. O'sha paytda u kitob yozgan. Kitobning nomi Agar ular kelganda. Va mana shu so'zlar juda mashhur bo'lib ketgan, chunki u keyinchalik tirik qolgan va bu kitob bestsellerga aylangan. O'sha yerda shunaqa bir gaplar bor edi. Misralar. Bir kuni ular kelib, profsoyuz xodimlarini olib ketishdi. Men ularga indamadim, chunki men hech qachon profsoyuz xodimi bo'lmaganman. Keyin ular kelib, barcha kommunistlarni olib ketishdi. U paytda ham indamadim, chunki men hech qachon kommunist bo'lmagandim. Keyinchalik ular kelib, sotsial-demokratlarni olib ketishdi. U paytda ham indamadim, chunki men hech qachon sotsial-demokratlarga a'zolik qilmagan edim. Bir kun kelib, ular meni olib ketishdi. Indiydigan odami o'zi qolmadi. Bo'linglar. Ular kelib, kimidir olib ketgan bo'lsa, albatta sizni ham olib ketyapti degani. Bu ham aynan harakatsizlik va befarqlik. Rahmat javobingiz uchun. Salomat bo'ling. Salom, hurmatli og'a. Sizni qadimiy va hamisha yosh olan yurtimiz Xorazmda va qolaversa 8-tu mashg'alat ila oilamining 8-inchi yulduz ko'rsatuvida xush ko'rdik. Yana bir gezek xush keldingiz. Va alaykum assalom, rahmat. Men nafaqat bir elning, balki ikkita elning yig'ini ekidog'on yurding. O'zbekiston va Turkmaniston xalqlarining kuyzi olishdek baxti musharraf olan yoshlardan biriman. Rahmat. Endi bu yog'iga o'zbekcha gapirsam ham bo'ladi. Xalq tiliga tushish, e'tibor markazida bo'lish aytilganda juda tez va oson aytiladi. Biroq bu darajalarga erishishda qanchadan qancha qiyinchiliklar bo'ladi, qanchadan qancha insonlarning mehnati va umri sarflanadi. Sizning bu darajaga erishishingizda kimlar jonbozlik ko'rsatgan? Juda yaxshi savol. Bu yerda ham yaqinlarim, ham ustozlarim, ham do'stlarim. Bu yerda bilasizmi, hali Konfutsiyni, ya'ni Xitoyni, qadimgi Xitoyni faylasufi bo'lgan, o'shana bir ajoyib gaplari bo'lgan. Bu dunyoda bizga hech kim do'st emas, dushman emas, lekin har bir inson biz uchun ulug' ustoz. Ya'ni ustozlar ko'p bo'lgan va haligacha bor, lekin har bir inson bilan gaplashayotgan paytimda o'shandan biror narsani o'rganishga harakat qilaman. Hattoki eng bo'mag'ur insondan ham qanaqa bo'lmaslik kerakligini o'rganishga harakat qilaman. Savolingizga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda albatta bu meni oyim, ya'ni Ranoxon, keyin meni buvijonim va meni opam. Buvijonim ismlari Manzuraxon, opajonim ismlari Dilbaroy va meni albatta ustozlarim. Ustozlar har bir sohada o'zimi, demak, o'sha ustozlarim bor. Bu deylik agarda yuridik soha bo'ladigan bo'lsa, masalan, bu O'zbekiston Respublikasi Inson huquqlari milliy markazi bosh direktori, xalqaro huquq bo'yicha O'zbekiston eng birinchi mutaxassisi va yuridik fanlari doktori professor Akmal Xomach Saidov, mani ilmiy rahbarim. Keyinchalik bu agarda deylik jurnalistika sohasini oladigan bo'lsak, bu Vladimir Posner, Phil Donahue, Larry King, shularni men ustoz deb bilaman. Agarda aktyorlik bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bu Kevin Spacey, bu Whoopi Goldberg, bu Sharon Stone, bu Kate Winslet, bu Macaulay Culkin, bu Maggie Smith va albatta Daniel Radcliffe'lar. O'zbekistonliklardan aytadigan bo'lsak, bu albatta rahmatlik O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Jamshid Zokirov. Mana shu. Hamda men yaqin do'stlarim. Do'stlarim esa yetarlicha. Rahmat javobingiz uchun. Savolingiz uchun katta rahmat.
Ertamiz egalari, umidimiz yulduzlari bo'lgan yoshlar masalasi bugungi kunda davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Otabek aka, siz bugun 21 asr o'zbek yoshlari uchun qay darajada o'rnak bo'la olyapman deb o'ylaysiz? Ayni erishgan yutuqlaringizni nazarda tutib aytyapman. Bu narsani aytish juda ham qiyin, chunki bu narsani menimcha yoshlarimizdan so'rashimiz kerak. Bir yilda bir marta kelaman O'zbekistonga, chunki men Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayman. Va bir yilda 3-4 oy kelib ketaman. O'sha paytda bo'lmaganida 10-15 ta oliygohlarda ijodiy uchrashuvlar, master-klasslar va leksiyalar berib ketaman. Bilasizmi, kim tashabbuskorlik qiladi shu masalada? Kim meni taklif qiladi? Rektor, prorektor, dekan, zamdekan yo'q. Oddiy talabalar. Instagramda direkt yozishadi, yoki Facebookda yozishadi, yoki YouTubeda yozishadi kanalimga. Va o'shanda assalomu alaykum, men Milliy universitetining talabasiman. Iloji bo'lsa ijodiy uchrashuvga sizni taklif qilmoqchi edim degan paytda men shunday o'z nomerimni beraman va bilet olgan paytimda O'zbekistonga ularga xabar beraman. Kelishimga ular hammasi rejadagidek ketadi. Men kelganimga 2 hafta bo'lgan bo'lsa, 5 ta oliygohda ijodiy uchrashuvlar o'tkazdim. Shuning uchun qanchalik ularga namuna bo'lishim yoki bo'la olmasligim bu qiyin masala, chunki mana hamisha so'rashadi, agarda shunaqa bo'lib qolsa Nobel mukofotini agarda siz qo'lga kiritsangiz, ya'ni 1 million dollardan ko'p bo'lgan pul, siz nima qilgan bo'lardingiz? Mana javobim hamisha bir xil, oxirgi 10 yildan beri bu mana shu pulga O'zbekistonda jahon standartlariga mos keladigan universitet ochardim. Va u yerda faqatgina Nobel mukofotini sovrindorlari, jahon tanigan professorlar hamda top universitetlardan, ya'ni Harvard, Yale, Stanford, Cambridge, Oxford universitetlarining professorlari dars berishlarini ta'minlagan bo'lardim. O'sha paytda menga shu savolni bersangiz, men sizga aytgan bo'lardim. Mana shunday universitetni yaratib qo'ydim va hozirda ozginida bo'lsa ham biz yoshlarimizga nimadir bilan o'rnak bo'la olsam bo'ladi. Lekin hozircha o'rnak bo'ladigan darajada ish qilganim yo'q deb o'ylayman. Lekin kelajakka xudo xolisa orzularim ko'p va optimist bo'lishga harakat qilaman. Bilasizmi, yaqinda Key West degan shaharchada bo'ldim, Florida shtatida, Amerika Qo'shma Shtatlarida va u yerda men eng yaxshi ko'rgan amerikalik yozuvchi va Nobel mukofotini adabiyot bo'yicha qo'lga kiritgan inson 1954-yilda bu ajoyib bir yozuvchi Hemingway o'shaning uyida bo'ldim, ya'ni uy muzeyida. O'sha inson yaxshi gap bo'lgan. Bu dunyoda optimistlar samolyotni ixtiro qilgan, pessimistlar esa parashyutni. Shuning uchun men ham optimist bo'lgan holda, xudo xolisa kelajakda biz yoshlarimizga albatta namuna bo'lishga harakat qilaman. Albatta, javobingiz uchun rahmat. Yoshlar nomidan sizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat. Rahmat. Otabek aka, do'st nima uchun kerak va o'zingiz qanday do'stlar sirasiga kirasiz? Do'st eng asosiysi, shaxsan o'zim fikrimga qaraganda, bu nafaqatgina zo'r kunlaringizda, muvaffaqiyatlarga erishgan paytingizda va barcha yulduzli muvaffaqiyatlar siz oldingizda bo'lgan paytda, balkim o'sha qiyin vaziyatda, og'ir vaziyatda, judolik paytida oldingizda bo'ladigan inson haqiqiy do'st deb hisoblanadi. Hali ingliz tilida yaxshi gap bor, a friend in need is a friend indeed. Yaxshi do'st og'ir kuningda bilinadi. Rus tilida хороший друг познается в беде. Hayotimda shunaqa bo'lganki, afsuski paytda o'z vaqtida aynan boshqa sohada ishlagan paytimda, aynan yuridik sohada bir katta yo'qotish bo'lgan hayotimda, juda ham katta ish bo'yicha ham va uydagi o'sha oilaviy muammo bo'lgan, chunki katta yo'qotish bo'lgan, oyimlarni berib qo'yganmiz, bu yil 10 yil bo'ladi. O'sha paytda juda ham ko'p do'stlarim bor edi, yaqin do'stlarim bor edi, bir zumda ular yo'q bo'lib qolishgan. Shuning uchun hozir yana albatta do'stlar yetarlicha, lekin haqiqiy do'stlikka ishonishim sal qiyinroq. Chunki boshdan o'tkazgan tabib deyishadi-ku, boshdan o'tkazganmiz. Juda bir og'ir qiyinchiliklar bo'lgan paytda o'sha do'st deganlari telefonlarni o'chirib qo'yishgan,
yoki kechirasiz, boshqa joyga tushsangiz, salom berganda ali olishmagan, shunaqa sen bo'lib turgan. Shuning uchun do'st degan tushunchaga menda sal falsafiy tushuncha. Va menimcha haqiqiy do'st kamdan kam bo'lsa kerak. Mana shunday deb o'ylayman. Yaxshi tanishlar va qadrdonlar bo'lishi mumkin, lekin do'st bitta bo'ladi. Mana shunday deb o'ylayman. O'zingiz qanday do'stlar sirasiga kiraman deb o'ylaysiz? Bilasizmi, men hamisha boshqalarga xuddi Aristotel aytgandek shunaqa munosabatda bo'lishga harakat qilamanki, o'zimga qanaqa munosabatda men xohlagan bo'lsam. Eng birinchi o'rinda men samimiy do'st bo'lishga harakat qilaman. Samimiylik hozirgi kunda defitsitda, kamdan-kam, noyob narsa bo'lib qoldi. Noyob fazilat. O'zimni samimiy do'stlar toifasiga kiritaman, qanchalik bu kamtarni eshitilmasin. Lekin mana shu samimiylikni yo'qotishni men juda ham qo'rqaman. Rahmat javobingiz uchun. Rahmat. Hayotning mashaqqatli yo'llari ko'p. G'urbatda kasallik, hech narsasi bo'lmaganda qarzdorlik. Safarda esa uzoq yo'l. Keksalikda esa yolg'izlik. Siz qanday holatga tushib qolishdan qo'rqasiz? O'zi siz aytib o'tgan har bir holatga tushib qolishdan men juda ham qo'rqaman. Ham xastalikdan, ham yolg'izlikdan. Men kecha ichan qolada Pahlavon Mahmudni qabrini ziyorat qilganimda va u to'g'risida o'zimni kanalimga YouTube'da Mr. Otabek TV degan kanal bor. O'sha yerda bir kichik hujjatli film tayyorladim. O'shanda bildimki, Pahlavon Mahmud 79 yoshda o'tib ketgan ekan va u uylanmagan ekan, bo'ydoq bo'lgan ekan, lekin 70 yoshida u shu narsadan afsus qilgan ekan. Eronga borgan paytda jangda u keyingi raqibini yutgan paytda va u yiqilayotgan paytda uning ikkita farzandi kelib, o'g'illari unga yordam berib yiqilishiga yo'l qo'ymaganda u aytgan, qanaqasiga Pahlavon Mahmud degan. 3 kishiga bir kishimi deganda o'sha uni raqib aytganki, yo'q, bu meni farzandlarim. Ular meni vujudim. Shuning uchun ular meni yiqilishimda menga yo'l qo'yishmadi. Shuning uchun o'sha paytda Pahlavon Mahmud rosa afsuslangan ekan uylanmaganligidan va farzand ko'rmaganidan. Shuning uchun shu narsadan juda qo'rqishmas-ku, lekin xohlamagan bo'lardim mana shunday yolg'izlikni, xuddi Pahlavon Mahmudga o'xshab. Shunaqa bir kasalvandlikni ham, chunki qachondir biz o'tib ketamiz-ku, abadiy emasmiz-ku. Va o'sha paytda men Xudodan so'raymanki, hech kimga og'irligim tegmagan holda bu dunyoni tark etish, iloji bo'lsa uxlayotgan paytimda. Bu narsa bo'lmasa, men shu narsadan qo'rqqan bo'lardim. Rahmat javobingiz uchun. Rahmat. Oilada farzand tarbiyasiga juda katta e'tibor qaratishadi. Siz oilada o'zingizni qanday otaman deb hisoblaysiz? Xudo xolisa ota bo'lganimda albatta sizga bu narsani men batafsil aytib berishga harakat qilaman. Hozirda O'zbekistonning eng mashhur bo'ydoq kinoaktyori deb hisoblanaman. O'zbekistonni rekord Guinness kitobiga kirgan holda. Lekin niyatlarim bor. Qush uyasidagini odatda qiladi va avvalambor men farzandlarimga biror narsani o'rgatishdan oldin, biror narsani singdirishdan va biror narsani aytib berishdan oldin ularga tirik namuna va misol bo'lishga harakat qilaman. Biz shunaqa bo'lganki, men tug'ilgan paytimda Sovet ittifoqida tug'ilganman, shuning uchun birinchi ona tilim meni rus tili bo'lgan, keyinchalik fransuz tili, keyinchalik ingliz tili, keyin 4-chi til bo'lib bu o'zbek tili bo'lgan 19 yoshimda. Bundan oldin biz Angliyada yashaganmiz, Yevropaning ko'plab davlatlarida va bu narsaga ehtiyoj yo'q edi. Lekin keyin shunaqa bo'lib qoldiki, 19 yoshimda men o'qishni bitirayotgan paytimda biz o'qishimizga O'zbekim o'g'lonlari degan bir ko'rik tanlov konkursi o'tkazishgan va o'sha paytda meni tavsiya qilishgan mana shu konkursga, men esa o'zbek tilini bilmas edim. Va shunda meni oyim 40 yoshda, men esa 19 yoshda bir xilda o'tirib o'zbek tilini o'rganishni boshlaganmiz noldan. O'sha paytda agarda menga faqat oyim o'rgangan bo'lam, o'qigan o'zbek tilini, you have to learn it. Давай, учи узбекский язык, это тебе надо. Деген пайтларды, бұл нәрсен мен қылмаған болар едім.
Chunki men ko'zim bilan ko'rib turibman-ku, meni oyim, otam hech kim bilmaydi o'zbek tilini. Nima uchun men bilishim kerak? Ular trik namuna bo'lgandan keyin men o'zbek tilini hozirgi siz eshitayotgan o'zbek tili 19 yoshda paydo bo'lgan. Shuning uchun farzandlarimga ham xuddi shu anana bo'yicha men tarbiya bermoqchiman kelajakda. Rahmat. Rahmat. Otabek aka, tasavvur qiling, oldingizda ikkita yo'l turibdi. Birinchi yo'lni tanlasangiz, faqat jiddiy inson obrazidagi rollarni ijro qilishingiz mumkin. Agar ikkinchisidan ketsangiz, quvnoq inson obrazidan chiqa olmay qolasiz. Siz qaysi yo'lni tanlagan bo'lardingiz? Ikkalasini ham tanlamagan bo'lardim. Chunki hayot bu xuddi Daniel Defoe aytgandek, mashhur Angliya yozuvchisi Robinson Crusoe yozgan, bu xuddi pianinoga o'xshab, ham qora bor, ham oq yo'llar bor. Shuning uchun men faqatgina bitta yo'ldan yoki bitta yo'nalishdan ketishni xohlamagan bo'lardim. Axir hayot nima bilan go'zal? O'zini rang-barangligi bilan. Agarda faqatgina siz aytgan birinchi yo'l bo'yicha yoki faqatgina ikkinchi yo'l bo'yicha unda zerikarlik bo'ladi. Men zerikarlik hayotni xohlamayman. Men juda hurmat qilgan inson yaqinda 2-3 yil bo'ldi vafot etdi. Bu Angliyaning birinchi ayol bosh vaziri Iron Lady, ya'ni Temir xonim Margaret Thatcherni ajoyib bir kitobi bo'lgan, hayotini oxirgi yillarida eng yaqin do'stiga bag'ishlab yozgan Amerika Qo'shma Shtatlarining 40-chi prezidenti Ronald Reaganga. U kitobning nomi Statecraft Strategy for the Changing World. O'shaning eng oxirgi misralarini men keltirmoqchiman sizning savolingizga javob tariqasida. Birinchi men ingliz tilida original tilida aytaman, keyin o'zbek tiliga tarjimasini. Demak, Margaret Thatcher shunday so'zlar bilan ushbu kitobni tugatgan. The most difficult moments in our life when we've got a lot of free time and haven't got any kind of idea for what and for who we can use it. Tarjimasi: hayotdagi eng qo'rqinchligi bu judayam ko'p bo'sh vaqting bo'lsa-yu, uni kimga va qayerga sarf qilishni bilmasang. Menimcha, bitta yo'nalishda ketish ham aynan shunaqangi zerikarli holat bo'ladi. Shuning uchun men xohlamagan bo'lardim birorta. Faqat shu yo'l bilan yoki faqat shu yo'l bilan ketishni. Shuning uchun butun hayotim davomida men ko'plab, demak, boshqa davlatlarda nafaqatgina bo'lishni, balki yashashni yaxshi ko'raman. Agarda hayotim davomida 59 ta davlatda bo'lgan bo'lsam va 250 dan ortiq shaharlarda bo'lgan bo'lsam, lekin 5 ta davlatda men yashab ko'rganman. Shuning uchun mana shu bir xillikdan qochib ketgan holda o'sha bir xillik boshlandimi, men o'sha joyda yo'qman. Qochib ketdim. Mana shunda. Rahmat javobingiz uchun. Sizga rahmat. Rahmat. Hayotingiz davomida o'rganganlaringizni 3 so'z orqali ta'riflash kerak bo'lganida, uni qanday so'zlar orqali ta'riflagan bo'lar edingiz? Tajriba, entuziazm, noan'anaviylik. Rahmat javobingiz uchun. Rahmat. Alloh insonni baxt uchun yaratgan deb ko'p gapirishadi. Yaratganimiz bizga hayot ato etibdimi? Qolgani ko'p jihatdan o'zimizga bog'liq. Otabek aka, hayot nomli gulzoriga baxt chechaklari-yu, baxt gullaridan qay darajada ko'p eka oldi va olma pish, og'zimga tush qabili ostida yashayotgan ayrim insonlarga qarata nimalar degan bo'lardi? Yaqinda Instagramda shu narsani yozgandim. Bir nechta do'stlarim shunaqa bo'lib qoldiki, ketma-ketlik bilan vafot etishdi. Ba'zi birlarini sizlar taniysizlar. Shuhrat Nuraliyev masalan, kinoaktyor yoki dunyoda eng mashhur operachi Xvorostovskiy, ulardan o'z vaqtida intervyu olgandim, o'sha mana vafot etdi. Va o'sha paytda bir post yozdim. Aynan mana shu savolingizga javob tariqasida. Shunaqa bir odamlarni taniymanki, hayotda ko'p muammolarim bor deyishadi. Kreditlarim katta, oilaviy muammolar, do'stlar bilan bo'lgan jiddiy kelishmovchiliklar. O'sha paytda mana shunaqa insonlarga menga murojaat qilishadi deb psixolog sifatida bir maslahat bering, yordam bering, yo'nalish bering. Shunaqa paytda men aytamanki, bilasizmi, saraton kasalligiga uchragan bir
kasallarni shifo davolaydigan bir muassasalar bor-da Toshkentda. Endi har bir viloyatda bo'lsa kerak deb o'ylayman va o'sha yerda ayniqsa yosh bolalarningki alohida, bilasizmi? Shunaqa g'oyalarga kelgan bo'lsangiz va olma pish og'zimga tushish, nima halgacha tushmayapsan deyotgan odamlarga men tavsiya qilaman aynan shunday muassasalarga borib kelishni. Unday muassasalar bizni qaytadan yashashni yaxshigina o'rgatib qo'yishadi. Aynan harakatsizlik, aynan mana shu kimdandir yordam kutib va kimdir ayblab yashash juda bir noto'g'ri narsa deb bilaman. Yaqinda Markaziy studiya degan kursga taklif qilishdi MyFive kanalida va menga savol berishdi jurnalist Amirxon, nima farqi bor O'zbekistondagi o'qish ta'lim sistemasi va siz yashayotgan Amerika Qo'shma Shtatlarida? Men aytdimki, deyarli farqi yo'q, lekin bitta narsa bor. O'zbekiston talabalari hamisha o'ylaydiki, o'qituvchi, ustoz ulardan qarzi bor. Umrbod qarzi bor va juda ham katta qarz. Agarda u bilmayotgan bo'lsa bir narsani, demak o'qituvchi uni kallasiga bir narsani quyib qo'yish kerak. Bu juda noto'g'ri narsa. O'qituvchining asosiy vazifasi bu yo'nalish berish. Qolgani esa bu self education, o'zini o'zi o'qitish. Biz tanigan mashhur kutubxonalarda. Shuning uchun men o'ylaymanki, o'shunaqa odamlarga asosiy bo'lgan maslahat berishga haqqim yo'q, lekin yo'nalish bu hech kimni aybdor qilmaslik kerak. Bu dunyoda bizdan hech kimning qarzi yo'q, balkin bizning qarzimiz bordir, lekin bizdan hech kimning qarzi yo'q. Va uchinchidan, har bir yashayotgan kunimizni baholab Xudodan shu narsani so'rash kerakki, katta rahmat. Bugun ham muvaffaqiyatli ravishda mana shu kun tugayapti. Iloji bo'lsa, ertagali kun bo'lsa ham yaxshi bo'lardi. Meni oyim bilan birgalikda bir sinfda juda mashhur kinoaktyor o'qigan, rossiyalik va Sovet ittifoqida Aleksandr Abdulov. O'shani yaxshi gap bo'lgan. Bizning hayotimizni davomiyligi va uzunligi qanchalik bizning qo'limizda emas, bu faqat Xudoning qo'lida. Lekin bu hayotni kengligi qanchalik faqatgina bizning qo'limizda. Mana shu kengliklik qanchalik muvaffaqiyatli bo'lishi, qiziqarli va noan'anaviy bo'lishi bu faqatgina bizning qo'limizda. Shuning uchun shu maqolni, ya'ni olma pish og'zimga tush va harakatsizlik hamda bemalolgarchilik bizni millat sifatida o'ldirib qo'yishi mumkin. Javobingiz uchun rahmat. Oilada, yaqinlari yonida bo'lsa ham, ba'zan inson o'zini yolg'iz his qiladi. Siz shunday vaziyatlardan qanday chiqib ketasiz? Bilasizmi, o'tgan yili dunyoga mashhur bo'lgan Sting degan shuratchi bor, o'shandan bir intervyu olgan paytimda u menga aytgandi, ba'zida yolg'izlik menga ilhom bag'ishida qiladi. Ya'ni g'ayrat. Ba'zida shunaqa yolg'izlik paytlarida men o'zimga kerakli xulosalar qilishga harakat qilaman. Va agarda ko'rganmiz yoki yo'qmi, bu endi biz avlodimizni kinosi ishdagi ishq so'jabni roman. O'sha yerda Alisa Friendlich bosh qahramonni yaxshi ashurasi bo'lgan va shunaqa bir zo'r misralar bo'lgan, rus tilida aytib o'taman. Осень жизни, как и осень года, надо не скорбя благословить. Охрода, даже дату своего ухода надо не скорбя благословить. Ya'ni yolg'izlik bizdan so'rib o'tirmaydi-da. Biz eng o'sha muvaffaqiyatga ega bo'lgan paytda ham, atrofimizda zo'r odamlar va oilamiz oldimizda bo'lgan paytda ham o'sha shundoqqina yolg'izlikka tushib qolish bu shunaqa bir his-tuyg'uki, bu narsa obyektiv holat. Ya'ni bizdan so'rib o'tirmagan holda va bizni xohishimizga umuman qarashli emas. Lekin shunaqa payt tushib qoldimi, shu narsadan qanaqadir bir yaxshilikni ko'rishga harakat qilaman va bundan oldin ko'plab o'zimga qanaqadir bir savollar berganman, vaqtim bo'lmagan o'sharga javob berishga, birorta kitob o'qishga eng yaxshi ko'rgan narsam, birorta dunyo tarixidagi eng muvaffaqiyatga ega bo'lgan falsafiy kinolarni ko'rishga harakat qilaman va bunday vaziyatlardan tezroq chiqib ketishga harakat qilaman. Chunki albatta o'sha paytda balkim Ilhom Petrovich yoki G'ayrat Ivanovich kelib qolishi mumkin-ku, lekin yolg'izlikda ko'p ham qolib ketmaslik kerak deb o'ylayman. Bundan 5 yil oldin Toshkentga dunyoning eng mashhur va eng buyuk kompozitori Ennio Morricone kelgan, ya'ni Однажды в Америке,
keyin cho'qindirilgan ota kinosini sound treklarini yozgan inson. Shunga shu savolni berganman-da. Siz qaysi paytlarda ilhomingiz keladi? Qaysi paytlarda g'ayrat keladi va qaysi paytlarda yolg'izlikka tushib qolgan paytingizda u yer unaqa vaziyatdan chiqib ketishga harakat qilasiz degan savolimga bu juda bir qiziq javob bergan. Bunaqa paytlar menda yo'q degan. Men sahar ertalab 5 ta turaman va ertalabdan kechgacha faqat ish qilaman, ijod qilaman. Mani vaqtim yo'q ilhomni, g'ayratni, yolg'izlikni kutib o'tirishga. U paytda yoshi 82 yoshda bo'lgan, hozir mana deyarli 90 yoshga kirib qoldi shu inson. Shuning uchun bunaqa vaziyatlarga tushmaslikka harakat qilaman. Va agar tushgan bo'lsam ham tezroq chiqib ketishga harakat qilaman. Bilasizmi, bundan oldin biz Konfutsiyning gaplarini keltirdik. Qadimgi Xitoyning buyuk faylasuflaridan biri o'shani yaxshi gap bo'lgan. Dunyoda odamlar ikki guruhga bo'linadi. Aqlli va dono. Aqlli odamlar muammoli vaziyatlarga tushmaslikka harakat qilishadi. Yoki tushgan bo'lsa ham o'sha vaziyatlardan chiqib ketishga harakat qilishadi. A dono odamlar oldindan ko'rib shu vaziyatlarni hech qachon ularga tushmagan holda ularni ustidan mana shunday qarab turib ulardan umuman nari bo'lishga harakat qilishadi. Shuning uchun menimcha Konfutsiy to'g'ri aytgan. Ey, xormanglar, xormanglar. Otabek aka, xush kelibsizmi? Qizlarimiz charchatib qo'yishmadimi? Yo'q, juda bir qiziqarli savollar bo'ldi. Bundan oldin aytib o'tdim, ya'ni tesha tegmagan emas, balkim bolta tegmagan savollar bo'ldi. Albatta, albatta. Bu yerda qaysi bir qizimizning savoli sizga yoqdi? Deyarli har bir savol yoqdi, lekin mana shu qizimiz eng, demak, javobi qisqa bo'lgan savolni menga berdi, o'ylantirib qo'ydi shu savol meni. Shuning uchun menimcha shu qizimiz bergan savol. Rahmat, tashakkurlar sizga qilamiz. Mana shu kameraga qarab bizni Xorazm vohamizda yashayotgan, istiqomat qilayotgan xalqimizga, muxlislaringizga bemalol dil izhorlaringizni aytib o'tishingiz mumkin, rahmat. Hurmatli Xorazmdagi mana barcha ko'rib turgan do'stlarim, qadrdonlarim, muxlislarim. Sizlarga sog'lik, salomatlik, muvaffaqiyat, omad va mana shunaqa bir baxtli inson deb o'zim bilaman. Bugunda men 8-chi yulduz ko'rsatuvida ishtirok etdim. Sizlarga bo'lgan tilagim shunday iboratki, Shakespeare'ni yaxshi gap bo'lgan, we are going on the round but we have to think about stars. Ya'ni biz hamisha yer yuzida yuramiz-ku, lekin yulduzlarga intilishni unutib qo'ymasligimiz kerak. Hurmatli 8-chi telekanal ijodkorlari hamda barcha bizni ko'rib turgan do'stlarimiz. Hamisha yulduzlarga intilishlar so'nmasin va mana shu intilish natijali bo'lsin. Rahmat samimiy fikrlar uchun. Qadrli teletomoshabinlar, bizni ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni ijodkor, kinoaktyor, jurnalist, huquqshunos. O'ziga yigit kishiga 40 hunar ham oz degan shiorni shior qilib olgan inson deya ta'riflaymiz. Otabek aka, Xorazm vohasida 8 TV telekanalda yana sizni kutib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat qizlar.